harakatingiz, yerga yotib olishingiz, o'zingizga dori ichishingiz. Siz dori ichgansiz aka, majlis qochadi. Men dori ichdim-sizlar, men o'sha shunchaki olib borganlaringizga dori ichdim. Siz urdingmi, shaxsiyatingizga tegdingmi? Urdingiz. Qat turdi. Mana shu yerda qat turdi. Hech kim tegmas. Kechirasiz. Shunarsam bo'ladimi? Qanday bo'ladi? Mincha ko'p sayradingiz, olib boring, boradi uncha vada-vada qilasiz. Men yoshligimdan 18 yoshimda. Men mazmun ishlaganim yo'q. Sizga sizdek o'xshaganlarda borku yo'q. Sekinroq aka. Aka, talabni ham bajaringda. Bo'ldi, ketdi deyapman. To'g'ri kelsin, narkologiya olmaysiz. Endi nimani olasan, 1,5 yilga yasha kerak bo'lsa, alkogol bo'lsa 1,5 yilga yashab bo'lasan. Nimani qilasan? Shunchalik maqtaman. Ketdi, skori kelsa, yo'q, skori kelsin, davleniyam o'lchasin. Esli, podlishitsa, bo'lar. Yo'ki, yotkizamiz. Yo'q, bilmaymiz, teshilamiz atga. Ekstremida yotib olib siz ozod bo'la olmaysiz. Qanayasizmi? Jinoyat ishi qo'ydimmi? Yo, ma'muriy ish qo'ymaysiz bunaqa. Ma'muriy. Agar ma'muriy bo'lsa jinoyat ishi qo'ydimmi? Yo, men jinoyatchi deyapsiz. Bunaqa bemalol gapirmaysiz. Nima deyapsiz? Nimaga siz deyapsiz? Agar jinoyat ishi qo'ydingiz, jinoyat ishi qo'ydingizmi? Siz jinoyatsiz deyapsiz. Nima deyapsiz? Agar jinoyatchi o'qib oling. O'qib oling. Chunki siz o'qib oling. Zaif besh sepilgatat na mokrom asfalte. Sekirroq aka. Shu. Davay, olib boraylik. Chaq, yo'q, mana chaqirda skorilar olib borasiz. Mashinangizga chiqasiz, marhamat qilib. Yo'q, yo'q. Marhamat, mashinadan tashqariga olib chiqib qo'yasiz. Olib chiqmayman. Mashinada material qilaman. Holatni ko'rdingizmi? Bo'ysunmayaptimi? Tabii. Nimaga bo'ysunmayapman? Qatta, nimaga bo'ysunmayapman? Holatda gazeta. Yo'q, nimaga bo'ysunmayapman? Qani gapiring-chi. Qonun talabimizga o'tirib, nimaga bormayapsiz? Dori ichyapsiz. Xo'p, mashinani olib chiqib qo'ying. Olib boringlar, olib borgan kelsa. Talabni bajarasiz. Talabni bajarasiz. Men bajaraman, narkologiya olib boringlar. Nima bajarasiz hozir? Tur. Hozir nima bajarmayman? Xo'p, ketdi-chi. To'g'ri kelsa olib boringlar. Yo'q, men yetkazib yuboraman. Men shuncha ko'zim dori ichib oldimmi? Men davleniyam o'g'iz yetkazib yuboraman. Tash tortmaysiz. Men o'tirasizmi? Olib keling. Ko'rlaylar holat. Qanaqa holat? Bo'ysunmaganingiz. Xo'p, davay, yozing. Bajarmaganingiz. Men bo'ysunaman, nimaga? Bu bormayapti. Xo'p, men aytdim, testingiz bor. Payerkasini beringlar, dokumentini beringlar, dedimmi? Yo, dedimmi? Yo, to'xtanglar, menga qaranglar. Sizlarga kim unaqa huquq berdi? Yo, prezidentimiz huquq berdimi shunaqa? Xuddi shunaqa huquqdi. Xuddi shunaqa. Xo'p, to'xtanglar. Menga siz beryapsiz qanaqadir huquqingizni, to'g'rimi? Kechirasiz. Yo, aka. Yo, to'xtanglar. Menga men uchun bu huquqingiz. Menga tomonidan alkotestr. Xo'p, davlat tomonidan. Yo'q, xo'p, starshiy leytenant. Davlat tomonidan chiqargan. Davlat tomonidan chiqargan. Biz sizga o'zimizdan o'zimiz topib olib qilganmiz yo'q narsa. Davlat tomonidan berilgan narsa. Qo'lingizni oling aka, mana shu narsa. Naro turing. Yo'q, nima bo'lgan? Yo'q. Davlat tomonidan berilgan narsaga men sizlardan poverkasini so'rayapman. Dokumenti bilan poverkasini deyapman. Yo'q. Yo'q. Masalan, radaringiz bor, ha? Yo'q, yo'q, radar. Yo, misol, radar. Yo'q, yo'q, mana radar bor, ha? Yo'q, yo'q, misol, radar bor, ha? Sizga javob bering. Men ichmaganman. Isbotlab beringlar. Siz aytyapsiz, menga hozir mana xuyni qanaqa narsam fuda deyapsiz, mana shunga qarab men ishlayman deyapsiz, to'g'rimi? Men so'radim, mana rasmiga ham olib qo'ydim, men dedim, uni sertifikat apoverkasi bo'lishi kerak. Haqiqatdan bu narsa to'g'ri ishlayaptimi yo noto'g'ri ishlamayaptimi? Yo noto'g'rimi? Siz grajdanskiy ekansiz. Menga qarang. Menga qara gapiring. Guvoh. Guvohsiz, mana guvohsiz. Fudamayapsiz. Yo'q, fudamayapman bas. Menga sertifikat apoverki beringlar deyapman, xolos. Siz nima bo'pti? Fudomez zat. Nimaga borasiz? Narkologiyaga borasizmi? Boraman, ketdim. Yuring ketdim. Mashinangizga. Mashinangizga o'tiring. Yuring ketdim. Mashinam tashqariga olib chiqib qo'ying. Siz o'tirsiz, birga mashinangizda ketamiz. Yo'q, mashina, mana benzinni nima qilasiz ishlatib? Ha, bo'lmasam yuring. Nima qilasiz? Davlatning mashinasi bor. Qo'ying, ko'p qo'ying. Davlatning mashinasi ketdi. Ketdi. Ha, bu davlat patrulining mashinasi. Mashinami tvartu keladi patrul. Mashinaga kirar. Bo'laverar. Bunda sıra davlatnomasi qo'ying, ko'rasan. Mashinani bekitib qo'ydim mana. Mashinani qulplab qo'ydim. Pichatlab qo'yinglar сразу. Yo'q, qulplab qo'yaring bo'ldi. Yo'q, yo'q, pichatlab qo'yinglar, men qulplaringni bilmayman u. Pichatlab qo'ying, tash tortib. Pichatlab qo'yinglar, xo'p. Men bo'lot, kamkam. Yo'q, yo'q, mashinam turibsin shu yerda. Bo'ldi mana. Yo'q, mashinam shu yerda turibsin. Patrulni olib keling. Patrulni olib kelinglar. Yo'q aka, mashina kiradi. Ey, patrulni bitta mashina beringlar, Elmurod, qani olib kel. U orqada turibdi, buni chiqib kelsa olamiz. Ya, menda chiqib ketaveradi yo'ni bilan. Endi ba aka, qani mashina. O'tir ol. Nurali Muqodim.